Hatto Colt mashinamizga propan, to'rtinchi поколения original запчасть lar bilan qo'yib berganmiz. Hamma запчасть full 100% original запчасть lar bilan. Birinchi o'rinda miyamiz o'sha mashhur Yevropa gazga tegishli Basika 24x4 o'zi ishlab chiqargan eng toza full yalam qo'yib berdik. Reduktorimizga keladigan bo'lsak, reduktorimiz итальянский AT 09 Nordic reduktorlarni qo'yib berganmiz. Bu ham full eng originalini qo'yganmiz. Hid chiqmas uchun maxsus fragment shlanglar va bir marta ishlatilgan filtrlarimiz bilan va original xomutlar bilan chiroyli qilib qo'yib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin, hamma narsasi e'tibor bilan заводской dek зажим qilib, chiroyli qilib ishlab berganmiz. Форсунка miz esa Royal форсунка miz, Italiyada ishlab chiqargan, bu ham original bo'ldi. Italiya, Polsha miyalar bilan chiroyli qilib berdik. Xudo xohlasa, mashinamiz tayyor. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, 65 talik silindroy, ya'ni Belarus ballon ishlab chiqargan 65 talik bir tarafda ko'rishingiz mumkin. Ichkarigacha kirib qo'yib berganmiz. Ichkarida 65 ta yangi silindroy ballonlar bilan, mana термо трубка lar bilan qo'yib berganmiz. Xudo xohlasa, mashinamiz tayyor. Sifatli qilib qo'yib berdik. Mana bu tarafda esa 10x mashinamizni ham qo'yib berdik. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Yevropa gazda, ya'ni Ulug'bekka aloqa chiqish mumkin. Har qanday turdan metan bilan, propan bilan kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Original запчасть lar bilan sifatli qilib beramiz. Xohlovchilar uchun propan, xohlovchilar uchun metan ham qo'yib beramiz. Xudo xohlasa, mashinamiz tayyor bo'ldi. Обед dan keyin bo'lsa ham ishimiz avjida. Yevropa gazda Damas mashinamiz, Labo, Lada, Cobalt, Gentra, Onyx, Turbina, Avto Cobalt to'rtinchi поколения. Проблема. Original запчасть lar bilan. Bilan. Bu tarafda esa Gentra mashinamiz, 47 talik запасной propan qo'yilyapti. Qurilish. Bu tarafda Cobalt mashinamiz. Mexanik propan almashtiriladi. Bu tarafda traktor 2 metan qo'yilyapti. Hammasi original запчасть lar. Original. Заправочный real форсунка miz va avans o'tkazib bitirganlarimiz bilan qo'yyapti. Bu tarafda рабочий ballonlarimiz bor, metan propan qo'yapmiz. RTV 10X turbina motorimizga metan qo'yilyapti. Mana bu yerda 330 talik metan traktorga. 330 talik tarafdan soni. Bu ham original o'tkazilgan. Motor. Ma'lum mashinamiz 65 talik bak surib, buzib teshib qolgan holda qo'yib berilyapti. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda programma ishlama borilyapti. Damas saloni yangi. Shamjida kelaverasizlar, sizlar bilan Ulug'bek. Yevropa gazda hamon ish avjida. Bu mashinamiz Qashqadaryodan, Beker Toshkentdan, Delta Bekerovkaga, bu tarafda Gentra Samarqanddan to'rtinchi поколения qo'yilyapti. Metan qo'yib berdik. Kam tushlar, programma ishlab borilyapti. Ex original reduktorlarimiz. Narsa akkurat qilib, зажим ni chiroyli qilib berdik. O'sha форсунка larimiz bilan chiroyli qilib, mana kompyuter ishlab programma qilishdan oldin реле qo'yapmiz. Ko'pchilik без реле qo'yar ekan, biz реле bilan chiroyli qilib 140 gradusda chiroyli yozib beramiz. Tortishlar ushlab o'zgarish чётко bo'ladi. Да, shunaqa чётко. Xudo xohlasa, benzinda farq sezilmaydi. Yo'q, seziladi, metanda baribir seziladi, ozginacha. Ozgina, lekin чётко yuradi. Чётко yuradi. Programma qilmaganda programma qilgan zo'r yuradi. Ha, programma qilmagandan programma qilgandan zo'r yuradi. O'zimizda O'zimizda maxsus реле larimiz bilan qo'yib beramiz. Maxsus реле bilan chiroyli qilib, Simlarni o'ralganini ham bildirmaymiz. Ha. Заводской holatda, aka, zavod deb o'ylaydi. Ko'rgan odam заводской deb o'ylaydi. Shunday. Shunday qilib beramiz. Zo'rda. Shunaqa xizmatlar bor. Ya'ni bizda, ya'ni Yevropa Gazda kompyuterlar programma ishlab borilyapti. Bu tarafda Gentra mashinamizga metan qop, bunaqa metan yechib propan qo'yib beryapmiz. Qo'yishni mana arzon tekshiramiz. Bizda metanlarni yechamiz, propan qo'yib beramiz. Propanni ham, metanni ham рабочий sotiladi. Kelishtirib, arzon narxda qilib beramiz. Biza kelaversangiz, Yevropa Gazga savdo qilib, eng muhimi, original запчасть lar bilan, качество toza запчасть lar bilan qo'yib beramiz. Bizda har doim sifat birinchi o'rinda. Ko'rib turganingiz, mana форсунка lar, reaktorimiz va ballonimiz bilan 42 zapravka qo'yib beryapmiz. Chiroyli qilib kelaverasiz xizmatga, ya'ni Ulug'bekka chiroyli qilib beramiz. Yevropa Gaz. Ulug'bek.